Birodarlar, tinchmisizlar, sog'liqlar joyidami? Juma ayyomlar muborak bo'lsin. Bu yil yozi bilan mana biogumusimizga qaronmadik. Yaqinda go'ng tashlab qo'ydim, bir haftacha bo'lib qoldi. Akalar, mana ko'rsak, ana ko'rinyaptimi? Ana bir yildan o'tdi. Haligacha buni yig'ishtirmadik. Endi mana endi natijasi nasib qilsa bu yil kuzda yig'ishtiramiz. Endi hisobimizda bir 10-15 tonna chiqib qolsa ham mayli, tinch bo'linglar.